Salom do'stlar, Stralonjers kanali do'stlar. Bugun biz sizlar bilan men Minecraftda nima qilamiz? Survival qilamiz ekanki. Boshqa reklamalarga e'tibor bermaysizlar do'stlar. Videoning davomida chiqsa, e'tibor bermaysizlar do'stlar. Albatta kanalimga obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmanglar. Oldinda Laser salomlashib qo'y. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Laster. 52 ta bo'ldim. Do'stlar, ikkalamizga obuna bo'linglar. Men 100 ta bo'lishim kerak, u nechta? 60 ta bo'lishi kerak. U do'stlar, albatta kanalimga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Bunaqa qiziq qiziq videolar chiqishi uchun albatta obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmanglar. Qani, biz videoni boshlaymiz. Qani, давай. Xo'sh. Crafting table yasadingmi? Biz o'zimizga resurslar olib oldik. Nimaga hozir uy quramiz biz? Nimaga chiqding? Resurslar yasadingmi? Yo'q. Oldingmi yasak? Sizda Bo'ldi. daraxt ekan. Mana shu suvni ichiga qo'yamiz va bitta kirka anavlar yasadingmi? Desam, Menga ham yasadingmi? bering. Yo'q. Bo'ldi. Toshli narsalaring bormi? Bor. Menga ham ber. Toshlar. Topormi? Ha, topor bitdi. Tasha menga. Men daraxtlarni chopaveraman, uy quraversan. Verstak qani? Verstak menda. Men qo'y, tashib bering. Mana. Mana daraxtlar. Ana yog'och. Tashlang. Yog'och shunaqa aytilardi. Tashib olyapti. Mayli, короче. Ketdim men, daraxtlar chopaman. To'g'ri. Faqat verstak sindirilgan unda. Qo'rqmang, men o'qiraman. Laster uy quryapti endi. Joni bir pasga ana go'shti bir pasga ketyapti. Mayli, unga e'tibor bermasdan keyin qishloq topamiz. Buni ikkinchi qismi chiqish uchun 5 nechta like? Like emas, 100 tadan keyin, 100 ta obunachidan keyin bu ikkinchi qismi chiqadi do'stlar. Albatta shuning uchun obuna bo'lib unutmasdan like bosib qo'yinglar. Keyingi qismda Shohruh Laster, ya'ni bu kirarmikan Laster hozir Kirsam? Kanalimga ham obuna bo'lsa keyin kiraman. Obuna bo'lsalaring, unga ham 60 ta yig'ib bersalaring kirar ekan. Menga 100 ta yig'ib beringlar, ikkinchi qismi chiqaramiz. Xo'sh, 22 ta yetarmikan? Butun taxta? Ha. 32 ta ketadi. Xo'sh. Tosh bormi senda? Yo'q. Tosh ham qaziyman. Bor hozir. Nechta? 55 ta. Mayli. Toshdan olganmiz seni. Hozir ayta qo'y bor ekan. Ovqatini olaylikchi, ovqat Uydan pishiramiz. ovqat tushmay bunda. O'zi moldan tushar, mol bor. Molni topolmayapman shu. Qo'y, Kravatga bor. Kravatga kerak. Ana ikkita, uchta bor ekan kravatga. Qornim och. Sizga zo'r ovqat qilib beraman, yoningiz. Go'shtning bormi? Yo'q. Unda qanday qilib bersa? Olma beraman, ya. Olma ber. Olma yo'q. Uchta bo'ldi yotoqxona. Yana go'sht, go'sht, go'sht. Va qornim to'yadigan bo'ldi bugun. Oh, oh. Molni o'ldiryapsan? To'q. Ha. Tovuq go'shti meyva, mol go'shti. Yo'q. O'yga. Qo'sh yo'qol. Yo'q, urmay jonim ekan. Bo'ldi. Bitta o'lib ketaman. Narsalarni olma. Tepada. O, mayli, go'shti. Olma. Uch turibsanmi? Ha. Aldirmagin. O'lib ketaman, yordam berdi. Chiqamiz. Mana. Hozir pishiramiz. Peching bormi? Tezroq yasay. Men jonim juda go'shtim juda kam. Keyin olib kel. Pech yasa. Qo'ydim mana. Qo'yding unda, yaxshi. Ko'mir ham soldim. Yaxshi. Necha ko'mirim bor. Uh, Uyda bo'ldi. Qayerga qo'yay? Uydami? Mana shu yoqlarga, tog' ustiga qo'y. Tog' usti bo'lmaydi, toshloq. Mayli. Mana shu yoqqa qo'yaman. Mana shu loyni olib tashladi, hamma daraxtlarni hozir chopamiz. Chopamiz. Mana shu yoqqa quramiz, короче. Mana ularni olib steak yaxshi. Menga nima, men ham qornim. O'zi bitta jonim. Yaxshi. Videoni to'xtatib turaman. Bo'ldi. Xo'sh. Menga tovuqni tasha. Tovuq yo'q. Go'sht. Faqat patik. Ha, omadsizdan. Yeyman tovuq. Ye, bitta jigarrang qo'yam bor ekan. Yaxshi tovuq. O, ana tovuq go'sht tushdi. Va qornim och. Tez ketyapti qornim och. I. Jonim. Nima qo'yasan? Qo'y, qo'y. Meni qornim rosa. Uyda kamga meni qurdiryapti. Mayli, ovozlarga e'tibor bermishlar do'stlar, xabar kelyapti. Qo'y endi. Ovqat O'sha kecha tushyapti. Men himoya istedim. Olib kel menga taxtalarimni, o'zim qurib tashlayman. Men to'xtang, men qo'yapman zo'r. Mayli, yemayapti. Anavi ham bor yog'och. Butun. Menga tasha. 64 ta точно. 8 ta ortib qoldi yana. U 44 ta, bir shuda, короче, bir stakdan ko'p. Men ham senga yasashga yordam beraman. Bir xil taxta qo'y. Xo'p, mana. To'rttalik. Bo'l. Endi yopaymi? Yopmang, o'zim qilaman. Naryoqda yo'q. Mana zombilarni yo'q qilganman. Ana monstrlar. Nima boshqacha rang qilasiz? Kelish yo'qmi? Yo'q, ko'mir yo'q. Ha, bo'pti, hozir ko'mir yig'ib kelaman. To'xtang. Mana shu sen yasab turaver. Voy, de, qorong'i. Yo'q, taxtalar tashlab keting. Taxtalar, o'zimda tursa. Menga kerak qurishga. Ma, 28 ta tashlayman. O'zimda bir stak turibdi hozir. Menga bir stak tashlang. Yasading fakel? Ha. May. O'rnini borda qo'yaveraman. Dahshat charchadim. O'zimga kravat yasay. Shog'ul bo'lay. Ukamni so'rab aytaveryapman. Nima qilding? Voy, olib tasha. Kim tovuqlar chiqardi? Lasteri. Qoching. Faqat maytlarga anaqa qo'yib chiq, oynaklarga. Men o'zim bilgan nuqtam. La qur bo'pti. Men charchaganman bori. Daraxt ichidami? Qaragin bunda menga. Shovulaganman. Sel, Laser, qaragin menga. Ko'rdim. Daraxtlarga tiqilib. Yotamiz. Uxlay tezroq. Uyga 10dan 1 baho berib ketdilar. 10dan necha baho berasizlar bu uyga? Men charchagan bo'lsam ham qilishim. Puz. Nima qilyapsiz? Laster 10-12. Robloxda ham Atam, siz yuzta bo'lyapsiz. Akang 100ta bo'lgandan keyin sizga telefon raqamini beradi. Eshik esa Eshik bittalik bilan bittalik. Bittalik. Endi yaxshi ko'ring. Oltita. Bo'pti. Ikkita. Bittalik bo'laveradi. Qumloq borib ketgan. Mayli, ikkitalik bo'laversa qo'y. Eshikni ikkinchisini. Qishloq. Qani? Tepadan? Qayerda seni? Qishloq bormi? Narida ekan. Qishloq. Ketdik, ketdik, ketdik. Voy, zombi. Zombi yo'q-ku. O'rgimchak. Qishloqmi? Yo'q, qishloq. Deysan. Yo'q, lava ekan. O'rgimchak. Qayerdasan, Laster? Yurib ketdik. Uyga borish kerak. Konga qachon tushamiz? Xolos. Hammaga xayr, sizlar bilan ko'rishgan bo'ldi do'stlar. Hammaga xayr. Laster, xayrlashib qo'y. Xayr.